Jo, aš irgi tą klipą stebėjau, aš endozamą karą, nors aš kai jau džiarelę autorį, aš džiangiu ir gečiu atą başa klip, kai jau įsti turdim başa klip, aš kelisinę aldin, mamini jėgin jaksi boladim, mini jėgin, mamini jėgin klip, jie mes lakad berip kečiu atą, karasam kazilan aldi, jį kuk kuyškien, kai jau aš, anakani, bidanani, tukumini ap kelisinti, kainat kuyškien, jaki, man bunu korup, savol berdi kuyov anaqa bu kuyov nima kasalmi nimaga bunga halidagi har xil bedananing tuxumlari qazi qartalarni tayyorlab qo'yibdi desa aka biz o'ziz bilasizku bu narsa o'zbekcha viagra haligi hamma yoqda yetishadi shuning uchun kuyovlarga beryapmiz shu yaxshi bo'lsin aytdim kuyovga joraga savol berdim siz hozir ham iste'mol qilib turasiz yo'q deydi nima kerak bu narsani shu endi birinchi kun bilasizku xavotir olsa boshqa qilsa shu quvvat bo'ladida yordam bo'ladida yaxshi bo'ladi bu bilan ya'ni kuyovlarda xavotirlik borligini ularga qanaqadir bir yordam kerakligini shu narsalarni orqasidan yaxshi bo'lishini mana har doim qilib kelamiz urfimizda bor ya'ni asallar yong'oqlarni olib asallarga aralashtirib ichiga kim chesnok qo'shib beradi kim mayiz qo'shib beradi endi har xil mana shunaqa sekretni nimalar borki materiallar borki boshqalar borki shu bilan birga demak o'sha kuyov bolaga beriladigan bo'lsa shundan yaxshi bo'ladi degan narsamiz bor shuni orqasidan o'sha quvvat oshib ketadiyu shu kuni sharmanda bo'lib qolmaydi degan narsalar bor ekan ko'rib turib keyin o'sha tushuntirib berdim birinchi bo'lib xavotirlik haqiqatda xavotirlik bo'ladigan bo'lsa uni tagiga yetish kerak normal bolada hech qanaqa xavotirlik bo'lmaydi chunki o'ziga ishongan o'zi hamma narsasi holati yaxshi bo'lib turgan odamda nimaga xavotirlik bo'lishi kerak hech qanaqa xavotirlik bo'lishi kerak emas agar unda qattiq xavotirlik bo'lsa demak qanaqadir uni xavotirligini oladigan choylar boshqa narsalar o'sha mutaxassis ko'rib balki qanaqadir maslahat berishi mumkin ho'p yong'oq o'sha bedanani tuxumi yo boshqa narsalar qazilar bular hammasi platsebo deymiz ya'ni shunga ishonsangiz yordam berishiga sizga o'sha 20%gacha sizni o'sha potensiyangizni ko'rsatib berishga boshqasiga ta'sir qilishi mumkin yo'q emas chunki masalan odam tabibga borsa ham qanaqadir undan shifo topadi даже bilmaydigan doktorga borsa ham 20% o'shandan effekt bo'ladi bu nima uchun chunki o'shanda ishonch bo'lgani uchun platsebo sizni undan ta'sir olganingizni hisobiga platsebo degan ishonganingizdan sizga bo'ladigan davo hisoblanadi o'sha bedanani tuxumini yeb manga shu manga foyda ekan deb qabul qiladigan bo'lsa o'sha sizga haqiqatda yordam beradi chunki bu уже sizni ruhiy holatingizni o'shanga nisbatan xavotirligingizni kamaytirib ishonchingizni oshtirib sizga bo'lgan o'sha ishonchni hisobiga qanaqadir o'sha samara olasiz hayajon kuchli bo'ladigan bo'lsa xavotirlik bo'ladigan bo'lsa oz avvalambor to'ydan oldin shularni tekshirtirib o'sha xavotirlarni yo'q qilish kerak lekin shunda ham o'sha chimildiq kuni mana kuyov oshida o'tirib biz o'sha shunaqa xavotirlik bo'layotgan bo'lsa bu kuyov jo'ralarga ham bo'lg'usi o'sha kuyovlarga ham tayyorli yaxshisi qanaqadir tinchlantiradigan choylar har xil biologik nima dabavkalar deymiz shunaqalardan tinchlantiradigan narsalar ja bo'lmasa o'sha valeriankalardan yoki o'sha persin shunga o'xshagan dorini qabul qilish tinchlanib chimildiqqa kirishga va o'tda bo'ladigan kelg'usida bo'ladigan narsani yaxshi o'tishiga o'sha yaqinlikni yaxshi o'tishiga bayram bo'lib o'tishiga yaxshi yordam bo'ladi hech qanaqa o'sha qazilarni yeb olib haligi tuxumlarni yeb olib qorinni to'yg'izib kekirib kelinni oldida katta qorin u nima bo'ladi наоборот qonni oshqozonga borishiga uyquni kelishiga bo'shashishiga sabab bo'ladi shuning uchun hech qachon shunaqa ko'p ovqat yeyish kerak emas o'zi aloqadan oldin yaqinlik qiladigan bo'lsa u kelgusida ham shu narsa esda turish kerakki odam to'q qoringa aloqa qilmagani yaxshi masalan sportchi ham doim aytamiz agarda tренировка qilmoqchi bo'ladigan bo'lsa energetik o'sha har xil nimalarni ichsa bisa yoki aminokislotalarni ichadigan bo'lsa quvvat bo'ladi boshqa qiladi trenirovkasi yaxshi o'tadi deb hech qachon ovqat yeb bo'lmaydi ovqat yeb agar trenirovka qiladigan bo'lsa ayniqsa suzuvchilar boshqa ovqatni og'ziga keladi boshqa qiladi shuning uchun ko'p ovqat yeyishni ham maslahat bermaymiz kechasiga o'zi ovqatlanish ko'p ovqat yeb olish yoki qali aytaman kuyovni oldiga oshlar qo'yib qazilarni qo'yib ustiga yana nimani bedanani tuxumidan 20-30tasini osh ustiga qo'ydirib kelishyapti choyxonada o'shani yeb olsang xuddi haligi bayrog'ingni ko'tarib chiqa olmaysan degandek bor narsa
bola uni ishonib qaraydi, hamma narsani oxiri yeyishga harakat qilyapti. U kirgandan keyin qonini silab, uyqusi kelib, chunki hamma qon o'sha oshqozonga ketib qolgan hisoblanadi. Shuning uchun maslahatimizga to'yib ovqat yemaslik, o'zini tinchlantirgan choylar bilan, boshqalar bilan uxlab qildirish va agarda xavotirlik, jiddiy xavotirlik bo'ladi deymiz, xavotirlikni oldindan tekshirib, uni yo'q qilib, ko'ngil xotirjamligi bilan chimildiqqa qadam qo'yib kirishni maslahat beramiz.